Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'lom sizlarman. Xudo xohlasa, yana gullarimiz qizib ketdi. Bu yoqdan endi konditsioner ustalar salgina nima bo'lib qolishi mumkin, muammo bo'lib qolishi mumkin. Xudo xohlasa, Mamujon ham yana keldi, yana o'zlarini 4 kunda hozir bu yerga freon qo'yib turibdi ekanlar. Xudo xohlasa, установка etib qararlar. Mamujon, yana bir marta assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Sog'lik, charchamasdan yurtdoshlar bilan bir oz Assalomu alaykum, yurtdoshlar, yaxshimisizlar hammang? Charchamasdan yuribsizlarmi issiq kunlarda? O'zingiz ham charchamay yursa, issiq kunlarda bu xizmatlar bilan, xudo xohlasa, yana bu yerga yana konditsioner установка etilgan. Siz freon solib beribsizmi shundan uni ichine? Bu konditsionerimizni установка etganlar, ertalab ishlanga o'xshaydi, freon chiqib ketgan. Bizani chaqirdi, biza kelib tekshirdik. Волосовка joyidan o'tkazishga bergan ekan. Ularni apparatimizda dam berib tekshirdik, yariqini bilib, undan keyin zatib, утечка sini bartaraf etib, undan keyin bunday vakuum etib, tarazda как положено biza уже yubordik. Yana hozir ishlatmay qo'yibmiz, hozir ishlatib beramiz. Freonlari nalari joyida, заводской. O'zi asosan, masalan, novg'a isnatib freon chiqib ketadi yo yorliqdan chiqib ketadi, to'g'rimi? Bo'lmasa, masalan, yorliq bo'lmasa ham o'zi bir 2 yilmi, 3 yilmi ishlashi kerakmi konditsioner? Ya'ni yildan almashtirib turish kerak. Freon oz ozayib ketadi. Yo'q, bizani xalqda bir tushuncha bor. 2 yildan, 3 yildan quyish kerak deydi, boshqa deydi. Lekin unday emas, aslida 10 yil bo'lsa ham hech yerda yariq bo'lmasa turaveradi u ishlab. Uni yo'q, a? Ha, yo'q. Yorliqdan chiqib ketadi faqat. Endi установка ga bog'liqda, masalan, konditsioner yaxshisini oladi klientlar, falon somon sotib olgandan keyin uni chiroylatib, обой larni bulashtirmang, оттечение larni bulashtirmang, аккуратный etib, do'shib, ko'ngildagidek ishlab beru kerak. Ya, Установка qilish kerak, to'g'rimi? Ava, malamuzlatib ketib bo'lmaydida. Hozir yana biza ko'rib turibmiz, bu yerda siz установка ham aytib berasiz, hamma instrumentlaringiz bor. Ava. Faqat, masalan, xizmat ko'rsatish emas, bu mana shu установка xizmatlarini ham ishlab berasiz, to'g'rimi? Freondan tashqari. Bizada toza konditsioner olsalar, murojaat etsa, biza maslahat ham beramiz. Oldindan bizlar telefon etsa, necha konditsioner olish kerak, qishda, yozda qanday konditsioner ishlatish kerak, masalan, birovlar qishda ham kerak deydi. Shunday klientlarimiz, mijozlarimiz uchun biza maslahatimizni ham beramiz. O'zi ham aytgan namizni boshlab edik, so'zimiz nima uchun утечка bo'ladi desa, ayrim bir ustalar ishlaydi, endi bir birovni aytgan emaski, arada bo'lib qoladi. Ya волосовка ketadi, boshqa endi apparatlarni arzon raqamda ishlatadi, ya bo'lmasa Qistanib ishlab ketishlari mumkin, to'g'rimi? Qistanib ishlashi mumkin endi va bu bilan tozalab, masalan, специальный instrumentlari bor o'zini, shu bilan аккуратный etib ishlab, точный biza so'ng dam berib ko'rib, undan keyin hech yeridan chiqmasa, undan keyin biza vakuum etib freonni ochamiz, toza konditsionerni ham. Toza konditsioner. Hammasi shu narsalar ishlatasiz tog'lar. Ishlatiladi, ava, shu narsa ishlatiladi, lekin заправка da bu narsalar ishlatiladi. Zavodda 730 gramm quygan yozilgan bo'lsa, biz 730 gramm quyib beramiz. Точный tarazda o'lchab turib. Точный tarazda o'lchab yuboramiz, yana специальный valuyaniki. Bizada bara qarab, yana bu yerda kleshimiz bor, bara qarab, ya bu nega bara ampera qarab yuborsak ham bo'ladi, lekin unda aniq bo'lmaydida. Bu Точный 80% bo'lishi mumkin, bunda 100% bo'ladi. Bu apparat nima apparat bu? Bu apparatlarimiz tok chiqaradi, 6 kilovatlik, 24lik konditsioner bo'lsam, biza shuni свет o'chib qolsa ishlatib berib, klientlarga tushuntirib, pechatimiz bor, Arteldan sertifikatlarimiz bor. Как положено, inshaalloh ishimizga javob beramiz ishlab. Ya движок olib keling, Ya boshqa narsa keyin Ava, движок so'rab 24ligacha ko'ring. полный ishlab Ava. beradi, to'g'rimi? Ava. Свет yo'q Bunday bo'lsa, narsani aytamiz, biz endi shu свет yo'q bo'lsam, yozgi kuni ba'zi свет o'chiradilar-ku, transformatorlar qizib ketadi, podstansiyalar. Biz shu vaqtda mashinani akkumulyatorini o'laymiz. Dani 24lik konditsionerni ham ishlatib, tushuntirib, 12lik bo'lsa, 18lik bo'lsa, 24lik ishlatib berib ketamiz. Трубка cho'zuv xizmatlarimiz bor, yana mop gazimiz bor. Hamma nalarimiz bor, turbogiblarimiz bor, endi deydi, masalan, boyaqidan bir ko'rsatib edik endi, ava трубка bilan qo'lda buklanmiz biza. Buklanib qolishi mumkin загиб bo'lib. Biza shu hamma kichkina turbogiblarimiz bor, hamma instrumentlarimiz bor. Hammasi o'zingizda, masalan, Ava. uy egasini hech narsa so'ra olmaydi, to'g'rimi? Hech narsa so'ralmaydi. Bu narsalardan nima ishlanadi? Bunda трубка larni kesib, ya'ni patay chiqaradilar-da. Masalan, birovlar трубка ni kaltatib qo'y deydi, konditsioner arkasida deydi, kalta bo'lib turaversin deydi. Shu vaqtda bu yana manometrni chamadoni bu. Manometr chamadoni. Ava, manometrni Yuqorida chamadoni. turibdi. Hamma narsasi o'zlarida bor. Hamma narsamiz bor. Klientni bezovta etmaymiz, bor bir narsa so'rab, Shunda aslida masalan, konditsioner qo'ygan vaqtida обязательно shu vakuum bilan tekshirib ko'rish kerak ekanda, to'g'rimi? Oddiy Ava. ochib olsalar freonni. Freonni o'zi заводской freon mana ichida turadi. Ava. Заводской. Ichida turadi. So'ng biza ulagan yerlarimizni dam berib, Ishlatgan klientlar bo'lsa, bizlara yuvdirgan, biza xizmatimizdan foydalangan klientlar bo'lsa, bemalol kommentariya yozsinlar. Endi bunda dam berib ko'rib, как положено, hech qanday dam chiqmasa, undan keyin damni chiqarib tashlab, bunda vakuum etib, ana undan keyin freonni ochib, ava, pechat urib, число larni yozib, nerdan ekanligi, adreslarni yozib, shunday berib ketamiz. Agar mabodo endi bo'ladi-ku, biz zamon masalan, mabodo shunday bo'lib, sizning aybingiz bilan freon chiqib ketadigan bo'lsa, nechik bo'ladi? Shundan bir Endi oldin to'g'ri. olib aytib qo'ygan yaxshi endi. Bu hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Shuning uchun mabodo bizani aybimiz bilan toza установка etsak, bizani aybimiz bilan chiqib ketgan bo'lsa, biza boramiz, tekshiramiz klientning ko'zini oldida. Bizani aybimiz bilan biza o'lagan yerlardan chiqqan bo'lsa, klientdan bir so'm pul olmay, как положено, чистый original freonlardan tarazdan etib, nerdan chiqqanini aniqlab ko'rsatamiz. Bizani aybimiz bilan bo'ladigan bo'lsa, bir so'm olmay uzatib berib ketamiz. Shuningdek, Bir so'm pul garantiya olinmaydi. bo'ladi, to'g'rimi? Garantiya bor. Bir so'm pul olinmaydi, uzatib berib ketamiz. Keyin masalan shu narxlarni bir aytib o'tamizmi? Masalan, bir freonni заправка etib necha so'm bo'ladi, bir установка etsangiz 4 kun ichi bo'ladigan bo'lsa deyman-da. Endi masalan uzoq yaqinga qarab kelishadi bu narsani. Endi заправка ni 500 ming so'mdan 800 mingga deydi. Ana shunda esa faqat mana shu trubkani o'zi inshorendan bergan bo'lsa, u teshikini masalan birovlar chaqiradi-ku, boshqa birovlar qurib ketgan bo'lsa yo yillar o'tib masalan shu chiqargan bo'lsa, shu o'rnidan bo'ladigan bo'lsa, biz 500 ming so'm bilan shu o'rni uzatib, bartaraf etib, точный diagnoz qo'yib, Freon qo'yib заправка etib, ava, 500 ming so'm bilan olamiz. Yo'q, agar ichki bloklardan, заводской соединения lardan ketgan bo'lsa, unda qimmatlaydi. Biz ishlarni ochamiz uni. Uni Mehnat payt talab etib, etadi. Qaytadan собрать etamiz, ava. 500 mingdan 800 mingga kelishilgan holda ishlanadi, kasalina qarab. Endi установка mizni toza konditsioner установка si 250 ming so'm 4 kunning o'zida. 4 yil o'zida. Endi har kim har xil bahodan qurib o'tdi, lekin нормальный o'zine ishongan yaxshi ustalar 250 ming so'mdan qurib o'tdi. Endi ustozlarimiz ham bor, qurib o'tdi. Shular ham 250 mingdan quradi. Bizlar ham shunday o'zimizga ishongan ustalar bo'lsa, shunday 250 ming so'mdan quradi. Hech qanday ya'ni bir narsa so'rab, bezovta etib bunday narsa yo'q. Qarang, endi masalan men bu yerga qo'ygan bo'lsam, keyin bu yerdan olib turib men boshqa yerga ko'chirsak bo'lsam konditsioner, undan chiqib olaman. Undan ham xizmatlaringiz mavjudmi? Bor, Ishlab qolarasiz, qayta boshqa установка xonaga bor. ko'chirish. Masalan, birovlar joy soladi kapitaldan, boshqa atadi, ichanda qolib ketadi motori, issiq ushlab qoladi. Shu boshqa yerga ko'chirib beradigan bo'lsak, 4 yilning o'zida bo'lsa 400 ming so'mga ko'chirib beramiz. Sababi buni yozdirib olish Yozdirib kerak. olish bir ishda, u demontaj Tamam, bu ish to'g'ri. Olamiz, qaytadan quramiz. Bu 400 ming so'm bo'ladi. Tamam, аккуратный deb yechib olib, Аккуратный yechib olib, trubkalarni buklam yo'q. Trubka cho'zish hamma xizmatlarimiz bor. Trubkalar ham o'zlaringizda topiladi, to'g'rimi hammasi? Trubkalar bor, har xil razmeridan bor trubkalarimiz. Necha gradus sovuq chiqarib turibdi, boshqa ular o'lchaydigan apparatlarimiz bor yana. Специал лазерный. O'zingiz keyin masalan internet tarmoqlarida bir xizmat ko'rsatganingizni bir joylab qo'yadigan bir kanalmi, Instagramda kanalmi bormi shu narsalarimiz? Instagram kanalimiz bor. Latin harf bilan, kichkina harf bilan yozadi. Konditsioner deb arani bir ochadidan klimat yana bir ochadida To'rtko'l deb yozadi. Shu vaqt chiqadi. Man Sariyada Avalon o'rnatib turganim bor. Shuni ochkida, nerda jemperda turgan qishdan aytgan suratim bor. Shuni chiqadi. O'zim masalan yozib qoldiraman. Instagramda bo'ladigan bo'lsa, Ava. Instagram ссылка si narsani qo'yib turib, bemalol. Shundan o'tib turib o'zingiz ishlagan ishlaringizni qo'yib borib tursa odamlar kafolatlar ham beriladi. Kafolatlar ham beriladi. 100%. Mana gurung yo'q. Biza qistanmang. Ya'ni yarim soatda bulashtirib oboylarni aytib ketamiz. Biza 1 soat, 1,5 soat ishimiz sal ziyodroq. Зато Lekin ishlagan ishga javob beriladi. Ishlagan ishini eng главный si oboylarni bulashtirmay, аккуратный, чётко etib klientni aytgan yeridan agar u yer yaxshi bo'lmaydigan bo'lsa, maslahatlashib, maslahat berib, yaxshi yerga o'rnatib, shunday berib ketamiz. Endi bizani Instagram kanali obuna bo'lgan mijozlarimiz bo'lsa, klientlarimiz bo'lsa, kelishgandan keyin ko'rsatsa, "Ina men sizga obuna bo'lganman, подписка urganman Instagram kanalingizga" deb ko'rsatsa, kelishilgan narxdan 10% biza qaytib beramiz. 10% Masalan, qaytib 500 ming so'mga kelishgan bo'lsak, 50 ming so'm pul qaytib beramiz. Ha, oxirgi Kelishgandan aytib keyin aytsin avval. Kelishgandan Bizlar keyin oldindan emas, kelishib bo'lib, aytgandan keyin aytsa, biza masalan aytamiz 300 ming so'm deymiz, kelishib bo'ldik-ku. To'g'ri. Bo'lib ketacakda aytadi, yana pul deydi, lekin men yana obuna bo'laman deb ko'rsatadi, biza 30 ming so'm pul qaytib beramiz. 300 ming so'm. 1 million kelishgan bo'lsa 100 ming so'm Ava, qaytib oladi. bitta İşte bu summadan farqi yo'q, 10%. 10% скидка bo'ladi. Обязательно Instagram kanalimga obuna bo'lib qo'ygan bo'lishingiz kerak. Obuna bo'lib, подписка ko'rib, Ekranlardan ustalarni layk bosib, ava. Yo, telefonni men qoldirib qo'yaman, bemalol bog'lansanglar bo'ladi. Ishlagan ishingizga masalan hammasini kafolat berasiz. Keyin yana bir narsani so'ramoqman. Necha yillik tajribangiz bor? Shuni ham bir so'rab o'tib keling, bir og'iz. Shunaqa telefon mumkinda. Man o'zim 2014-yildan beri ishlayman konditsioner bo'yicha. 12 yil bo'ldi demak, to'g'ri? Ava, 12 yildan beri ishlaymiz shu soha bo'yicha, lekin shu vaqtda hali muammo bo'lmadi. Bundan keyin ham bo'lmag'ay. Bundan keyin ham bo'lmag'ay. Bo'lgan taqdirda ham aytib turibman, biza ishimizga javob beramiz, borib tuzatib beramiz. Bir so'm pul olamiz. Va'da hech qanday Shu narsalar yolg'on bilan gurung yo'q borasiz, bizada. Shu narsalar bilan borasiz. Shu narsalar bilan boramiz, endi ichidan chiqadigan лестница lar aynan. Как положено, shu hamma instrument, yana boshqa bu yerda ham instrumentlarimiz bor, aynan mashina arkasida, yana karcherlarimiz bor, yuvadan. Yuvib ham berasiz. Ava, yuvib beramiz, do'shadan apparatlarimiz bor endi. Do'shadan, Do'shada aynan. Devor do'shadan apparatlarimiz bor. Endi armatura chiqsa kasb o'tadi. Корейский алмазный дрель. Perforatorlarimiz bor. Hammasini o'zlarida. Freondan turi turisini olib boramiz. 410 mi, 22 mi, 32 mi? Hammasidan topiladi. Hammasi o'zingizda bor. Bor, shu konditsionerda nav yozilib turgan bo'lsa, shu 410 freon bo'lsa 410 quyamiz, 32 freon bo'lsa 32 freon quyamiz, 22 bo'lsa 22 freon quyamiz. 410 32 ni o'rnina 410 quyib ketib, bunday yo'q. Nima var, natmaydi. Nechik bo'lgan bo'lsa hammasi. Заводской nechga yozilgan bo'lsa, necha gramm bo'lsa hammasini quyib, ko'rsatib, pechat bosib, aytib berib ketamiz. Kelishib ishlaymiz, klientlarning ko'nglini qoldiramiz avvalo xudo. Hamma rozi bo'ladi, xudo xohlasa. Yuvish xizmatlarimiz bor, мойка atish, ichini, sirtini, servisni paketlarni qo'yib, чётко yuvib beramiz ichlarini, nalarini durg'an yerida, на месте. Yuvish xizmatlarimiz 4 yil bo'yicha 250 ming so'm, ko'proq konditsioner yuvdiradigan bo'lsa 200 ming so'mdan ham yuvamiz. Bir uyda masalan 3-4 tana bo'ladigan bo'lsa, 3-4 bo'ladigan bo'lsa 200 ming so'mdan yuvib beramiz. Bir konditsioner bo'lsa 250 ming so'm 4 yil shaharni o'zida. Endi O'zbekiston Shoraxon, Miskin taraflar bo'lsa 300 ming, 350 ming masofaga qarab, yonbosh taraflar bo'lsa kelishlik holatda ishlab beramiz. Beruniy, Yellik. Hamma yerlarga ketib ish berasiz. Xorazm bo'ylab ham ishlab beraverasiz, to'g'rimi? Endi Xorazm bo'ylab ham ishchimizda, kelishilgan holda telefon etsalar kelishib ishlab beraveramiz. Hech narsa yo'q. Masalan, ma'lumotlar uchun rahmat, joning sog' bo'lsin. Siz bilan yaxshi Bo'ladi. ko'rishdik. Yaxshi. Do'stlar, bizlar ham shu yerda videoni yakunlaymiz. Videomizga yoqqan bo'lsa, ko'proq layklar bilan qo'llab-quvvatlang. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, sog'ina yetkazgan rozi bo'linglar.